Bitta bular boshqa, bular boshqa. Bular boshqa, bular boshqa. Bu qaranglar. Nima bu? Kim topadi? Jonim, ayt. Bo'ta laqabli damashlik. Bo'ta laqabli damashnik. Nechi pul bu? 35 ming beramiz aka. 35 ming. Bizni klientlarga ekan. Mana bu popol. Vau. Quyonchalar, mana bu quyonchalar. Nechi pul bu? Sandoz. 42. 42 ming. Ukamiz nomerini qo'yib qo'yamiz bemalol. Qanaqa assortiment zarur bo'lsa. Assortiment juda ko'p. Hozir bitta-bitta ko'rsatishga videomiz ham kamlik qiladi, и do'konimiz ham ozgina kattalik qiladi. Ozgina emas, ancha ham, a? Ularni ko'rsatib qo'yamiz endi. Guylarimiz. Qaytadan totib Eng kami nechi pul? Eng arzoni nechi pul? Ana qara, Eng arzon. ancha olov. 57. Eng arzoni 57, eng qimmati 75, 77. 75, 77. 68. Bular Bular o'zimizni Hasan Liderdiki. Soni cheklanmagan miqdorda bu. Ukamizdan ham, Hasan Liderdan ham. Qobiljon nomini qo'yaveramiz bunga.